Qalaysan, yaxshimisan? Nima bu kiyinish? Sen hali uydan shunaqa kiyinib chiqib ketganmisan, tem bo'lib ishlagansan. Ishxonada ham anaqa kiyinib yurdingmi? Nima qilibdi kiyinishimga? Mana shu yerda adashamiz. Qizlarga boshqacha bolalar yoqadi. Qalaysan, yaxshimisan? Voy, kiyinishingga gap yo'q, lekin bor. Bundan bitta kichkina размер kiymayapsan-da, tor qilib, tirsillatib kiymayapsan-da. Gap yo'q, lekin bor. Uy. Voy, erini shunaqa maqtaydi, как будто faqat unda er bor, faqat u erga tegan. Qaynonasini rosa maqtaydi. Qayerda mana bunaqa cho'pib olib tushib olgan ketiga. Unaqa yaxshi qaynonalar yo'q. Hozir bo'lishi mumkin bitta ikkita, lekin вообще maqtanadi, ko'rsiz. Yo'q, e. Ha, endi nima ham deysiz? O'zini shunaqa baxtli ko'rsatadi-da. Qayerda bunaqa baxt bor hozir? Hamma xonadonga kiring, urush bo'lyotibdi. Baxt yo'q hozir. Voy, Sobir aka, Sobir aka, qarang, tirnoq qildirib keldim, qanaqa chiroyli. Voy, muncha chiroyli bu. Voy, вообще go'zal u. Voy. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre.